fuqaro Saidova Nasiba Haydarovani ijtimoiy tarmoqlarda qilgan murojaati bo'yicha Kadastr agentligining Qo'qon shahar bo'limi quyidagilarni bildiradi. Qo'qon shahar Furqat ko'chasi 100-uyda joylashgan dehqon bozor hududidagi dehqonlar savdo uyi jamoa korxonasiga qarashli bino inshootlar dehqon bozorini rekonstruksiya qilinishi munosabati bilan shahar hokimining 2008-yil 20-apreldagi 210-sonli qaroriga asosan buzilishga tushgan hamda bino inshootlar buzilib, yer maydoni davlat va jamoat ixtiyoriga zaxiraga olingan. Davlat va jamoat ixtiyoriga zaxiraga olingan yer maydoni o'rniga O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2006-yil 29-maydagi 97-sonli qarori, 2019-yil 16-noyabrdagi 911-sonli qarorlariga talablari asosida dehqonlar savdo uyi jamoa korxonasi rahbari Fuqaro Saidova Nasiba Haydarovnaga Movarounnahr ko'chasi hududidan ikki qavatli ayollar go'zallik uyi qurish uchun shahar hokimining 2013-yil 22-maydagi 220-sonli qaroriga asosan 1942 kvadrat yer maydoni hamda ko'p qavatli turar joy binosi qurish uchun 2021-yil 5-maydagi 224-sonli qaroriga asosan yer maydonlari ajratib berilgan. Mana shu oxirgi o'sha 2021-yil qarori qo'limda turibdi, bu fuqaroga ajratib berilgan yer maydon rasmiylashtirilgan shahar hokimligi qarori. Ushbu qarorlar bilan dehqonlar savdo uyi jamoa korxonasining davlat va jamoat ixtiyoriga olingan yer maydonlari ga yetkazilgan zarar to'liq qoplangan. Bino inshootlari buzilishi natijasida yetkazilgan 184,238,000 so'm zarar to'liq qoplanganligini bildiramiz. Shuningdek, fuqaro Saidova Nasiba Haydarovani ijtimoiy tarmoqlarda qayta-qayta qilyapti turgan murojaati, ya'ni Furqat ko'chasi hududidan tanlangan yer maydoni bo'yicha mana qo'limda hozircha yer maydoni fotosuratga joylangan chizmalari ham turibdi. Ushbu yer maydoni 2020-yilda shahar hokimining qaroriga asosan 5 qavatli tibbiy majmuasi tibbiy xizmat ko'rsatish majmuasi qurish uchun Strayhaus Kakant MTJ'ga davlat xususiy sherikchiligi asosida ajratib berilgan bo'lib, ushbu hududda yuqori kuchlanishli elektr muhofaza hududi hamda gaz taqsimlash punkti mavjudligi sababli ushbu muhofaza hududlarini saqlagan holatda qurishni amalga oshirish lozim bo'lganligi uchun fuqaro tomonidan so'ralayotgan yer maydoni ushbu hududga joylashtirish imkoniyati mavjud emasligi sababli fuqaroni shu Furqat ko'chasi hududidan yer maydon ajratib berish xususidagi murojaati shahar hokimligi huzuridagi yer uchastkalar egalik qilishga, foydalanishga, ijaraga berish va mulk qilib berish masalalari ko'rib chiqish komissiyasining 2021-yil 5-mayda yig'ilishida ko'rib chiqilgan hamda fuqaroni murojaati komissiya dalolatnomasi asosida joyiga chiqib o'rganilgan holatda rad qilingan, ajratib berilishdan. Shuningdek, fuqaroni o'sha ijtimoiy tarmoqda bildirgan jamoa firma, dehqonlar savdo uyi jamoa firmasini ishchilarini ish bilan ta'minlash masalasiga murojaat yuzasidan o'sha shahar hokimining 2013-yildagi ikki qavatli ayollar go'zallik saloni qurish uchun ajratib berilgan yer maydoni o'sha dehqonlar savdo uyi jamoa korxonasi rahbari fuqaro Saidova Nasibaga o'sha jamoa korxona ishchilarini ish bilan ta'minlash, shu yerda faoliyatini amalga oshirish uchun ajratib berilgan bo'lgan. Lekin o'sha ushbu yer maydonida qurib bitkazilgandan keyin boshqa bir tadbirkorga sotib yuborilgan. Vaholanki ushbu yerda o'sha jamoa firmani a'zolari ish bilan ta'minlanishi lozim edi.